mashina ruliga o'tirib, bir ikki bor pul topgan ayol kiraning mazasini bilib qoldi. U azonda qo'shni dehqonlarning ekin mahsulotlarini shaharning chorsu bozoriga eltib berardi. Nazira shu tariqa tirikchilik domiga sho'ng'ib ketdi. Mashinasiga ishonib, dehqonchilikni ham yig'ishtirdi. Ertalabdan kechgacha qolib ketadigan bolalar bog'chasidagi ishidan ham bo'shab oldi. Oila yumushlaridan bo'sh vaqtlarida tirikchilik uchun kira qilayotgan ayol mashinasiga mingan birorta begona kishini ko'rganlar, tez orada u haqda bo'lar-bo'lmas bo'xtonlar ham tarqatdilar. G'iybat gaplar urchigandan urchidi. Xuddi xamir turis solingan ko'pchigan xamirday shishdi. Hatto bir kuni sinfda tarbiyaviy soat bo'layotgan vaqtda Nozima sinf ko'm sifatida saboqlarni bo'sh o'zlashtirayotgan, maktabga doim kech qolib, darslarni sababsiz qoldiradigan sinfdoshiga tanbih berganida u: "Sen menga emas, borib onangga o'rgat. Onang mashinasini to'xtatgan militsionerlar bilan don olishib yurarmish-ku", degandi. O'shanda Nozima bu haqoratga chiday olmay, sinfdoshining yuziga tarsaki tortib yuborgandi. "Eh, odamlar, nega bilib-bilmay gunohlar botqog'iga botamiz? Haqiqiy inson qanday bo'lish haqida yaxshi bilamiz u, ammo o'zimizdagi yomon illatlarni bartaraf qilishga qurbimiz yetmaydi. Qo'shnimiz nochor ahvolga tushib qolsa achinamiz u, yordam uchun biror narsamizdan kecha olmaymiz. Boshqa bir qo'shnimiz boyib ketsa, qayerdan oldi ekan, deb uni darrov muhokama qilishga tushamiz. Bor bo'lsang ko'rolmaydilar, yo'q bo'lsang berolmaydilar, deb shuni aytsalar kerak. Shaytonning bu hislari odamzodga qachon yuqib ulgurdi ekana?" Nazira opa fisqu fasodchilarning g'iybatlarini eshitib qattiq siqilardi. Hech kimga yomonlik qilmasa, nega uni hadeb gapiraverishadi? Qo'lidan kelgancha hech kimdan yordamini aymaydi-ku. U qo'shnisi kelib, "Bolamning tobi qochib qoldi, doktorga olib boring", deb iltimos qilganida, bu qo'shni kelib, "Kelinimning to'lg'og'i tutdi, tug'ruqxonaga haydang", deb yalinganlarida hech qachon yo'q demagan. Mashinasi bor boshqa qo'shnilarga o'xshab, "Benzinim yo'q", deb bahona qidirmasa, nega uni bu odamlar g'iybat qilaverar ekana? Yana qo'shnichilik deb kira haqqini qistamasa, nochorlardan benzin pulini olmasa, biror erkakka ko'z suzib qaramasa, biror qo'shnidan bir so'm pul yo bir burda non so'ramasa, bundan ortiq qanday yashasin? G'iybatlarni eshitib qiynalganidan yig'lagan damlarida ko'cha ko'yda ba'zi erkaklarning noo'rin gap otishlari g'azabini keltirganida, bevaning qadami sayoq deb xom fikrlovchi qo'shnilar, hatto to'y hashamlarga ham aytishmaganlarida u ko'p o'ksingan. Ayniqsa erining urug'lariga, o'z tanishlariga xotinim boshqa erkak bilan yurib ketgani uchun ajrashdim deb bo'xton qilganini eshitgach alam bilan yashadi. Pokligini isbotlash uchun qasma qastiga hech kimga turmushga ham chiqmadi, ko'ngil ham bermadi. Uning ayollarga qo'shilib g'iybat qilishga bekorchi vaqti yo'q. O'zi haqidagi bo'xtonlarning yolg'onligini isbot etishni avval xudoga, keyin vaqt va hayotning hukmiga tashlab qo'ydi. U bemalol ko'chada dam olib, suhbatlashib o'tirgan ayollarga havas qilardi. Har holda er topganini pishirib kuydirib, farzandlarini oq yuvib, oq tarab o'tirganiga nima yetsin? Tunlari yolg'izlikdan qo'rqib, nohaqliklar, sitamlardan siqilib, farzandlarga sezdirmay yig'lardi. Shunda u nogahon mehr bilanmi, nafrat bilanmi, yo bir ilinch bilanmi bir insonni yodga olardi. Uni qanday tuyg'ular bilan eslashni yolg'iz o'zi bilardi. Nazira opa bog'chadagi ishidan bo'shab, mehnat daftarchasini qo'liga olgach, o'ylab-o'ylab oxiri ish staji to'xtab qolmasligi uchun farzandlari tahsil olayotgan maktabga hujjatlarini ko'tarib bordi. Erta bir kun qarib nafaqaga chiqishi bor. Nafaqa puli az qotar deb o'yladi. Maktab rahbariyati uning diplomi maktabda dars berish huquqini bermasligini aytib, unga rad javobini berdi. So'ngra u Toshkent tumani ma'rif bo'limi mudiri O'tkir Sultonovga uchrashdi. Unga oilaviy sharoitini tushuntirdi.
maktabda darsdan bo'sh vaqtlarida boshqa tirikchilik qilish imkoniyati borligini hamda bolalari nazorat ostida bo'lishini o'ylab, dars soati so'rayotganini aytdi. Mudir ayolning ahvolini tushunib, u iltimos qilgan maktabga rasm va chizmachilikdan dars berish uchun yo'llanma berdi. Nozima va ukalari onasi o'zlari o'qiyotgan maktabga ishga joylashganini eshitib xursand bo'lishdi. Ishga kelgan o'qituvchi maktabda yozuvchi deb nom chiqargan Nozimaning onasi ekanligi to'g'risidagi xabar bir zumda hammaga ma'lum bo'ldi. Ha, ayolning o'qigani zoya ketmadi. U rasm va chizmachilikdan ham qishloqdoshlarining farzandlariga bilim berib, tezda ularning hurmatini qozondi. Yana o'qituvchilar malakasini oshirish institutiga borib, o'z mahoratini oshirib qaytdi. Nazira opa juda qattiqqo'l bo'lgani uchun uning darslarida bolalar jim o'tirishar, vazifalarni qunt bilan bajarib kelishardi. Farzandlari orqasidan majlislarga kelayotgan hamqishloqlari bilan u yaqindan tanishgan edi. U bilan bir jamoada ishlayotgan ayollarning aksariyati uning hamqishloqlari edilar. Maktabda ishlab, keyinchalik shu safxozdan joy olish maqsadida ishga joylashgan shaharlik o'qituvchilar 4-5 kishini tashkil etardi. Bir jamoada ishlab, yaqindan tanishib olgan hamkasblari u haqidagi salbiy fikrlar uydirma ekanligini axira tushunib yetdilar. O'sha yillarda go'sht va bir necha xil iste'mol mahsulotlari kishi boshiga qarab talon bilan berilardi. Oyiga atigi bir marotaba beriladigan bu mahsulotlar savdogarlar qo'lida falon so'm edi. Chekka qishloqlardagi peshtaxtasi chang bosib ketgan do'konlarga kundalik ehtiyojdagi oziq-ovqat mahsulotlari yilda 1-2 borib qolardi. Nazira opa xolasi Latifaning o'g'li Rahimjon rahbarlik qilayotgan ombordan ro'zg'origa go'sht va sariyog' olib turardi. Shunday kunlarning birida bir ish boshlashga qaror qildi. Ro'zg'orlaridan talonga beriladigan mahsulotlar haqida qo'shnilarni olib qolishardi. Qo'limizda pul bo'lsa da ro'zg'orga qiynalib qoldik. Tanishingizning do'konidan xarajat qilayotganingizda bizga ham qo'shib olsangiz yaxshi bo'lardi. Yo'l kirasini beramiz. Qo'shnilar aytganini o'ylab ko'rgan Nazira opa Rahimjon bilan maslahatni pishitdi. Ota-onasining roziligi bilan kundan kunga mansabi oshib borayotgan Rahimjon qo'lidan kelgan yordamini ayamadi. Nazira opa oziq-ovqat omboridan mahsulot olib, Toshkent viloyatining chekka qishloqlariga borib sotishga kirishdi. Mahsulotlar ustiga yo'l kira, ustama foiz qo'yganidan qolgan foydasiga ro'zg'origa ulbul qolganiga qanoat qilardi. Bolalari katta bo'lib, bo'ylari cho'zilib qoldi. Hozir ularning ayni yeb ichadigan vaqti. U kiyim-kechakdan pulni ayab, uyga sarflamasa sarflamaydi-yu, ammo ro'zg'ordan siqmaydi. Yozning chillasi, kunning ayni qizib borayotgan damlari. Quyosh tafti yer ko'kni ayamay qizdiradi. Dalada erta tongdan mollarini o'tlatib yurgan maykachan bolalar peshin ham bo'lmay, podalarini zo'g'ariq bo'ylab ko'karib turgan tut, sada daraxtlari soyasiga haydaydi. Bolalar kunning qaynoq taftidan, esayotgan garimsel azobidan saqlanish uchun ariqqa, suvi loyqalanib ketgan hovuzga kalla tashlaydilar. Badanlariga muzdek suv xush yoqib rohatlanadilar. Qariyalar soya salqin tomorqalarda ko'k choyni simirib, gurunglashib o'tiradilar. Bellaridagi oppoq belbog'larga terlarini artib, yaktaklarini bag'rini ochib yelpingancha askiya qiladilar. Yozning shunday jazirama kunlarida Nozima mashinasini o't oldirayotgan onasiga ergashdi. Oyjon, men ham birga boray. Rahimjon akangni do'konidan mol olib, savdo qilib kelgunimcha kech bo'lib ketadi. Qizim, charchab qolasan. Undan ko'ra uyda uy yumushlaringni qilib o'tir. Ukalaringga qara. Doim uyda qoldirasiz. Kechagi ovqat muzlatgichda turibdi. O'zlari amallab isitib yeb olishar. Qachondan beri mashinangizga chiqmayman. Yo'q demang. Mayli, yura qol. Charchadim deb qimshimasang bo'lgani. Ona bola mashinada Toshkentning Tinchlik dahasida do'kon ochgan Rahimjonning oldiga borishdi. Bugun kolbasa va makaron mahsulotlari yo'q. Xohlasangiz ko'proq go'sht olib beraman.
dedi Rahimjon har doimgidek muloyim ohangda. Mayli, boriga baraka. Go'shtning o'zi bo'lsa ham olaveraman. Mashinasiga anchagina go'sht ortib olgan ona, do'konlari oylab mahsulot olmaydigan uzoq Leningrad, hozirgi Qushqondi qishlog'iga yo'l oldi.